Jahondagi so'nggi vaziyat. Kamala Harris: Agar Donald Trump prezident bo'lsa, Ukrainani darhol taslim qilib, Vladimir Putin Kiyevga kelishini aytmoqda. Donald Trump shunday demoqda: Ukraina va Rossiya o'rtasidagi mojaroni bir kunda hal qilaman. O'ylab ko'ring va nima deyotganini tushunib oling. U taslim bo'lib, kapitulyatsiya qiladi va Ukrainani o'z mustaqilligini oyoq osti qilayotgan tajovuzga qarshi jangda taslim bo'lishga majbur qiladi. Agar Donald Trump rahbar bo'lsa, Vladimir Putin Kiyevda o'tiradi, dedi Kamala Harris. AQSh va G7 ning boshqa a'zolari Ukrainaga Rossiyaning muddatilgan aktivlardan tushgan daromaddan ajratilgan kredit bo'yicha 99% kelishib oldilar, dedi AQSh moliya vaziri Janet Yellen. NATOga a'zo davlatlarning aksariyati Ukrainani urush yakunlangunicha alyansga taklif qilishni qo'llab-quvvatlaydi, dedi Vladimir Zelenskiy. Ukraina rahbari bu masalada Fransiya ko'mak berishga ishonishini, shuningdek Italiya hamda Buyuk Britaniyadan yordam kutishini bildirdi. Germaniyaning pozitsiyasi noaniq, biroq u Qo'shma Shtatlarning harakatlariga bog'liq. AQShdagi prezidentlik saylovidan so'ng Berlindan nisbatan ijobiy munosabat kutish mumkin, deya qo'shimcha qildi Ukraina rahbari. Ukrainada yadroviy bo'lmagan tiyib turuvchi kuchlarni joylashtirish hozirdanoq hal qilinishi kerak bo'lgan masala hisoblanadi, dedi Fransiya mudofaa vaziri. Ayni paytda Qozonda BRICS sammiti davom etmoqda. Biz uyushma faoliyatini yaxshilashga qaratilgan bir qator muhim qarorlarni qabul qilamiz, dedi Vladimir Putin. Putin Donbass va boshqa hududlarda olg'a siljishda davom etar ekan, muzokara stoliga o'tirmoqchi emas. El País nashri maqolada aytilishicha, agar Ukraina g'arbdan ko'proq yordam olmasa, u nafaqat Rossiya hujumini to'xtata olmaydi, balki tinchlik muzokaralarida ham qatnasha olmaydi. Putin Donald Trump kelasi oyda bo'lib o'tadigan AQSh saylovlarida g'alaba qozonishini kutmoqda, chunki bu Ukraina uchun vaziyatni sezilarli darajada murakkablashtirishga ishonadi. Sababi Trump Zelenskiyni qo'llab-quvvatlashni kamaytirishga va'da bermoqda. Janubiy Koreya hukumati Ukrainaga ma'lum miqdordagi mutaxassislarni yuborish rejasini ko'rib chiqmoqda. Newsweek: Jumladan razvedka xodimlari va Shimoliy Koreya bo'yicha ekspertlar yuborilishi rejalashtirilmoqda. Ukrainadagi Janubiy Koreya vakillari: Agar Shimoliy Koreya askarlari Ukrain harbiylari tomonidan asirga olinsa, so'roq o'tkazadi yoki tarjima xizmatini ko'rsatadi. Shuningdek, ular Kiyevga Shimoliy Koreyaning harbiy taktikasi, doktrinasi va amaliyotlari haqida ma'lumot beradi, deb yozmoqda nashr. Qozog'istondan keyin Armaniston BRICS'ga qo'shilish rejasi yo'qligini e'lon qildi. Armaniston BRICS'ga a'zo bo'lishni rejalashtirmayapti, dedi respublika bosh vaziri o'rinbosari. Shimoliy Koreya harbiylarini Rossiyaga yuborish haqidagi xabarlarga ilk bor munosabat bildirdi. Avvalroq Janubiy Koreya razvedkasi 1,5 ming nafar Shimoliy Koreyalik askar Uzoq Sharqdagi Rossiya poligonlarida ekanligi haqida xabar bergandi. Shimoliy Koreya delegatsiyasi rahbari Rossiya bilan munosabatlar qonuniy va hamkorlikka asoslangan ekanini aytgan. Rossiya bilan harbiy hamkorlik masalasiga kelsak, mening delegatsiyam maqsadi Shimoliy Koreyani qoralash va ikki davlat o'rtasidagi qonuniy va do'stona sherikchilik munosabatlariga putur yetkazish bo'lgan bunday asossiz gaplarga izoh berishni zarur deb bilmaydi, dedi Shimoliy Koreya missiyasi vakili. Kim Chen Inning singlisi Ukraina va Janubiy Koreyani beadab itlar deb atadi. Shimoliy Koreya yetakchisi Kim Chen Inning singlisi Kim Yo Chun Janubiy Koreya va Ukrainani ikki tom suvdek o'xshash deb ta'riflab, ikkala davlatni AQSh tomonidan tarbiyalangan beodob itlar deb atadi. Bild nashri: Shimoliy Koreya ehtimol Kim Chen Inning otasini qo'riqlash uchun yaratilgan elita maxsus kuchlar bo'linmasini Ukrainaga yuborgan. Nashr bu jangchilarni jangovar qullar deb atadi, chunki ular to'liq axborot bo'g'ilishida internet, telefonlar, g'arb televideniyasi va boshqa tashqi ma'lumotlardan foydalanmay o'sgan. Nashrning yozishicha, ular bolalikdan urushga tayyorlanib, NATO shaytonlari va sevimli yetakchining dushmanlarini yo'q qilish uchun makuri bilan singdirilgan. Rossiya va Xitoy tashqi salbiy ta'sirlarga qaramay savdo hajmini oshirishda davom etmoqda. Vladimir Putin: Rossiya rahbari bu haqida Xitoy rahbari Si Jinping bilan uchrashuvda ma'lum qildi.
Hindiston Ukrainaga qarshi urushda ishtirok etish uchun Rossiya tomonidan aldov yo'li bilan yollangan 85 fuqarosini o'z yurtiga qaytardi. Hindiston tashqi ishlar vazirligi kotibi Bikram Misri Rossiya armiyasida xizmat qilayotgan yana 20 nafar hindistonlikni Hindistonga qaytarish kerakligini ma'lum qildi.